Hamda tövəndə İmam Buxari rahmetullahi aleyh bomdod namozining fazilati haqida to'xtalib, 573 numaralı hadisda bizga Musaddad hadis so'zlab bergan edi deydi. Musaddad bizga Yahya Ismoildan hadis so'zlab bergan edi deydi. İsmoil bizga Qays hadis so'zlab bergan edi deydi. Qays menga Jarir ibn Abdullah mundaq degan bo'lib, biz Payg'ambar alayhisolatu vasallamning huzurida edik. Rasululloh to'lin oyga qarab ma'lum bir oydin kechida mundaq dedi. Sizlar Parvardigoringlarni mush to'lin oyni ko'rgandek ko'rsizlar. O Allah'ını ko'rish uchun bir-biring bilan shunday qislashib ketmaysizlar dedi. Yoki Allah'ını ko'rish uchun o shak shubhidimi bo'lmaysizlar dedi. Ya'ni bunda ko'rib, u ham bu bir ko'rib yoki bir ko'rolmay bunda to'sib oladigan ahvol yo'q, de. Agar qudratinglar bo'lsa, kuchinglar yetsa, quyosh chiqishdan burun, quyosh petishdan burun o'qiladigan namozni imkon qadar o'qinglar. Shunda qilinglar deb bo'lib, andin vasabbih bihamdi robbika qabla tulu'i shamsi va qabla g'urubiha. Kun petishdan va kun chiqishdan burun Parvardigoringni hamd sano bilan tasbih aytqin, ya'ni namoz o'qig'in degan oyatni o'qidi. Ya'ni bu albatta bomdod namozi va shundaqlar asr namoziga qartilgan. Chunki bomdod namozi bilan asr namozini bardayn deb ataydi. Ikki so'qoq namoz deb. Nimishqa? Chunki asr kunduzning oxirgi nuqtasidagi so'qoq bo'ladigan haltilik namoz. Bomdod kunduzning boshlanish nuqtasidagi so'qoq holatida o'qiladigan namoz. Shunga ikki so'qoq namozni o'qigan odam jannatga kirdi degan. Bu tuvandagi hadisda bayon qilingan. Bu 574 numaralı hadisda İmam Buxari rahmetullahi aleyh bizga hutba xabar bergan deydi. Hutba degan bu kishi tarjimali boshda o'tmagan. Hutba ibn Xolid ibn Asvad nomi bilan mashhur. O'zi hafiz, ya'ni hadis ilmida hafiz desa, bu büyük bir nom bu. Bu kishi 235-yillari, ba'zanlar 239 degan, demak, shu 36, 37, 38 degandek, shu 235dan 239 bo'lgan, shu 4 yil oralig'ida o'lib ketgan. Aniq emas shu. O'zi ishonchlik obid odam. Imom Nasai rahmetullahi alayhi sal yumshoqroq deb qo'ygan. Bunda degani hadis ilmida bak chin mustahkam emas, yumshoqroq edi degan. Imom Zahabiy rahmetullahi alayhi bu kishini rostchil odam deb ta'riflagan. Ulamolar bu kishiga baho berganda bayatog'dek masalan rostchil deguvchilarmi bo'lgan, ishonchlik deguvchilarmi bo'lgan, chatoq yo'q deguvchilarmi bo'lgan. Demak, bu odam Basrda yashagan donliq muhaddis buyuklarniki biri. Endi bu kishiniki ustozlari Hamad ibn Salama, Humam ibn Yahya qatorliq kishilar bu kishining ustozi bo'lgan. Bu kishining shogirdi kim o deganda Imom Muslim, İmam Buxari, Abu Davud Sijistani. Sayistning ichida mushaylan bu kishiningki shogirdi bo'ldi. Shuningdek, Imom Muslimda 30 dona, Buxoriyda 16 dona, Abu Davudda 5 dona desa bayon qilingan. Mushu buyuk shu. Mushu zot deydimda bizga Hammom hadis so'zlab bergan. Hammom deydi, menga Abu Jamra hadis so'zlab bergan edi deydi. Hammom deydi, men Hammom ibn Yahya degan kishi. Abu Jamra Abi Bakr ibn Abu Musa'din. Abu Musa o'zining dadisi Abu Musa al-Ash'ariydan. Abu Bakr ibn Abu Musa dadisi Abu Musa al-Ash'ariydan bayon qilgan bo'lib, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kimiki o'sha ikki so'qoq namozni o'qisa jannatga kirdi degan. Biz bayatin deganga o'xshash bu ikki so'qoq namoz bomdod namozi va asr namozi. Ibn Raja deydi hamda. Bizga Hammom hadis so'zlab bergan edi Abi Jamradan. Endi Hudbat ibn Xoliddan boshqa Ibn Raja degan kishi bu hadisni bayon qilgan. Abu Bakr ibn Abdullah ibn Qays buni xabar bergan edi deydi. Mushta xabar bergan demakchi. Ya'ni shu hadis ikki ravi tarafidan bayon qilgan bu yerda. Endi bizga Ishaq hadis so'zlab bergan bo'lib, Habban deydi bizga Hammom hadis so'zlab bergan edi. Endi Hammom bizga Abu Jamra hadis so'zlab bergan Abi Bakr ibn Abdullahdan u dadisidan payg'ambarimizning mushunaga o'xshash dedi. Demak, bu hadis hozir
baştaki ravilarning hammasi o'xshaydi. Lekin Ibn Raja, baştaki Hudbet ibn Halid, ikkinchisi Ishaq qatorliq 3 raviydan Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi 3 yo'lda yetib kelgan. Endi yuqoridagi ravilarning ichida masalan Hudbet ibn Halidniki tarjimani deb aytdik. Bu yerda endi Abu Bakr ibn Musa, Abu Musa degan kishi kim o? Yoki Abu Bakr ibn Abdullah degan kishi kim o? Desak bu yerda Abu Bakr ibn Musa bo'libmi? Abu Bakr ibn Musa degan kishi Abu Musa al-Ash'ariyninki o'g'li bo'ladi. Bu kishining yani Abu Burda deydigan bir insimi bo'lgan bu kishi. Shamda yashagan buyuklarniki biri. Bu kishini İbn Hibban rahmatullohi alayhi ishonchlik deb atagan. O'zi Kufilik tabi'in deyildi. Biz bu yerda Shamda yashagan debdik, maqatakini. Kufida yashagan. Kufida yashagan tabi'in ishonchlik deb ta'rif berilgan. Yani Abu Musa al-Ash'ariyniki o'g'illari ichida Abu Burda, Abu Bakr qatorliq o'g'illari hadis ilmiga ko'p tuhfalarni qo'shgan buyuklarniki biri. Bu ravilarning ichida bizga faqat tonish bo'lmagan, oldimizda o'tmagani Habban ibn Hilal. Bu yerda masalan Habban, Ishaq Habbandan bayon qilgan dedi. Shu Habban degan kishi tonilmagan. Habban ibn Hilal al-Bahili. İmam Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi Basrda masalan tasabbut mushadam qilam markazlashganda tasabbut degan shu ish zot chingmi, ching emas, yo nima, mazmutmi, mazmut emasmi? Mushadisninki kuchi nada? To'g'ri xatosini bekitadigan odam shu deb qaralgan. Yahya ibn Ma'in, Imom Tirmiziy, Imom Nasaiy qatorliq ulamolar ishonchlik deb bo'lib Ibn Sa'datda ishonchlik, hujjat, mazmut deb mundaq ta'riflagan. O'ylab ketishdan burun bu odam o'zini hadis so'zlashdan o'zini tatqan. Buningdek bir odamdan anglab boqmadim ishonchlik deb bunda bir qism ulamolar hatto bu kishiga bak ilg'or baholarni bergan. Ishonchlik deblar emas, ishonchlik mazmut degandek. Shuningdek bu kishining ustozi Hammad ibn Salama, Imom Shu'ba qatorliq buyuklar, masalan Hammam ibn Yahya mushular ustoz bo'ladi. Bu kishining hamda shogirdlari Ishaq ibn Mansur, Bandar, Ahmad ibn Said qatorliq muhaddislar 116-yili Basrda o'lib ketganligi xotirlangan. Demek hem de yukarıdaki İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bu hadisni 3 yo'ldan bayon qilishda bu bomdod namozining fazilatini bayon qilish uchun 3 raviyni ta'kidlab kelgan bo'lishi mumkin. Sallallohu alayhi va nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain.